mamlakatimizda madaniyat va san'at sohasi bo'yicha 2019 yilda o'zbekiston respublikasining 3 ta qonuni respublika prezidentining 7 ta qarori va 2 ta farmoyishi vazirlar mahkamasining 34 ta qarori va 10 ta farmoyishi qabul qilindi yuqoridagi qaror va farmonlardan kelib chiqqan holda yurtimizdagi ko'plab ommaviy axborot vositalarida kanallarida ko'plab ko'rsatuvlar turkum lavhalar tayyorlanmoqda jumladan olmaliq kon metallurgiya kombinati axborot xizmati bu borada talaygina ishlarni amalga oshirdi telekanal orqali respublikamizda joriy qilingan besh tashabbusni olg'a surish va undagi har tomonlama madaniy va ma'rifiy tadbirlar ko'rsatuvlar tayyorlashga kirishilgan ana shunday ko'rsatuvlardan xayrli tong olmaliq dobri utra almalik islom ziyosi uddalayman baxtingizga sherikman sababchi mehribonim nuroniy zamonimiz qahramonlari siz adabiyotni bilasizmi telesport va bir qator teleocherklar shular jumlasidandir navro'z arafasida yana bir yangi loyiha tashkil etildi OKMK telekanali ijodkorlari tomonidan navro'z ayyomi arafasida siz muxlislar uchun yana bir ajoyib madaniy ma'rifiy ko'rsatuv ya'ni aziz muxlisim yangi teleloyihasini o'z faoliyatini boshladi teleloyihani asosiy maqsadi muhtaram prezidentimizni beshta tamoyil davlat dasturini ijrosini ta'minlashdir bu loyiha o'zbekistonning mashhur artistlari muqumiy nomidagi davlat akademik drama teatri jamoasi bilan hamkorlikda o'tkazilmoqda yangi loyiha aziz muxlisim ko'rsatuvning bayram soniga shahrimizning maktab va kollejlardan oliygohlardan mahallalardan muxlislar taklif qilindi ko'rsatuvga respublikamizning mavlono muhimiy nomidagi teatr aktyorlaridan o'zbekiston xalq artistlari mirza azizov boyir xolmirzayev hamda yosh aktyor rasulxon qodirxonov shuningdek ikki davlatda xizmat ko'rsatgan xonanda abduruuf olimovning silolalari ishtirok etdi shu o'rinda ularning shogirdlaridan kuy qo'shiqlar tinglandi bayramona tarzda savol javoblar kuy qo'shiqlar bilan bo'lib o'tgan navro'z bayramiga bag'ishlangan aziz muxlisim ko'rsatuvida yosh iqtidorli kitobxon mamlakatimiz rahbarining cobalt avtomashina sovg'asiga ega bo'lgan yosh shoira to'qqiz yoshli yoqubova fazilotxon ham ishtirok etdi aziz muxlisim ko'rsatuvini to'liq soni bilan siz navro'z bayrami dasturlarimizda tomosha qilasiz dasturlarimizni kuzatishda davom eting